Бомж, алкаш, пьяница degan gaplarni ko'tara olyapsanmi? Demak, tamom bo'psan, bolam. Bizni qishloqda buni конченый deydi. Bir алкаш dan so'ragan ekan, "Sen ichishni tashlaysanmi?" desa, "Men allaqachonlar tashlaganman, lekin u meni tashlayolmayapti", deyamish. Qarang, a? Ikkinchi алкаш dan so'rabdi, "Senchi?" desa, "Men tashlashga tashlayman, lekin shuncha yillik stajim kuyib ketadi-da", deyamish. Qarang, a? Uchinchi алкаш dan so'rabdi, "Senchi?" desa, алкаш indamabdi, gapirmabdi. Keyin bilsa, jigar sirrozidan o'lib qolgan ekan. Qissadan hissa shuki, mana Ibn Sino bobomiz nima deganlar? Rostdan ham nima degan? Xullas, bolam, ukol qildirasanmi? Qashqadaryoga Eshonbo'ga borib o'qitasanmi? Dam soldirasanmi? Qoqtirasanmi? Bir tiyinlik foydasi yo'q, bolam. O'zingda agar kuchli iroda bo'lmasa, qaror bo'lmasa. Xullas, mana shu videoni egalariga jo'natib qo'yinglar. Yomon boshim og'rib ketdi. Bo'ldi, to'xtat seni. Ichmayman, ichmayman. Yomon og'ir kontent bo'ldi. So'ngra zinhor ichmayman, ichmayman, ichmayman. So'ngra zinhor ichmayman, ichmayman, ichmayman.